Xudo, nima qilyapsiz bu yerda? Toshkina qizimni ko'rishga keldim. Siz nima qilyapsiz bu yerda? Man ham Toshkentga o'g'limni ko'rishga keldim. Taqillading qanday? Sizniki kichkina ekanmi? O'zi kichkinasi yomon chaqadda. Yangi uyimizga yaxshi keldingizlarmi? Dada, siz qandaysiz? Amaki, siz qandoq? Sog'ligingiz yaxshimi? Mana qarang, sizlar o'tiraveringlar. Men 2 soatda ko'chaga chiqib kelaman. Ishlarim borda, keliningizni aytaman, zo'r ovqat qilib berasizlar, haymi? Endi biza xudo bilan ha. Choy iching, maza qiling. Aytib, aytasiz. Ha, maza qilib o'tiramiz. Kayf qilib o'tiramiz. Xudo biza o'zi. Ey! Xotin, men qara, men ishga ketaman. Dadangdan, man dadamdan ehtiyot bo'l. Bu ikkovi beqiliq. Yana bir gap aytmasin uyi. Uy yangi, tushundingmi? Yaxshi. Kelin, o'zi bu uy qancha oldingiz? 100% to'lov qildik. Metr kvadrati 502 dollardan tushdi, dadajon. O'g'il 100% to'lov qildingizlar. Shunda 502 dollardan tushdi-da. Puli yo'qlar nima qiladi? Puli yo'qlar, dadajon, 50 oygacha foizsiz bo'lib to'lasa bo'ladi. Shunaqa variantlari ham bor. Bundan tashqari, dadajon, yangi mahalla turar joydan uy xarid qilganlarga 21-mart kuni 3 ta BYD Chazor mashinasi o'ynanyapti. Bizaga ham chiqadi, xudo xolasa. Ha, unda ana o'g'lim mashina menga ber ekanda, kelin. Qanday senga beradi? Qanday senga beradi, ha? Man ham ibi, man uni qaynotasiman. Man ham unga qiz berganman. Men o'g'lim dadasiman. Qan, manga nima qizig'i bor? Kelin yondoq mayli, yuring bering. Yuring. Xudojon, bu mani o'g'lim qanday otasiga moshin подарка qilmaydi? Xudojon, bu oilaga meni ham hissam bor. Men qiz berib qo'yganman. Endi qizingiz maniki. Sizni umuman hissangiz Unda yo'q. moshin meniki bo'lishi kerak. Qanday moshin? Uf, yana buzilibdi. Hozir dadamga aytaman, taqib beradi. Nima qilyapsan? Bu telefonga ketdi, xudo. Hayotimiz saqlab qoldi, Xudojon. Rahmat. Lampamni lampochkasi kuyib qolganda almashtirib berasizmi degan. Как раз. Yuring, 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 yuring. Siz baribir elektrikku. Siz buni almashtirib bering. Men u yoqda.